Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Navbatdagi uyimiz Zangiota tumani, Tumaris ko'chasida joylashgan. Erkin postidan 3 km o'tganda Zangiota ziyoratgohini atrofidagi uy. Uyimiz atrofida maktab, bog'cha, masjid, bozor, hamma sharoitlar bor. Bu yerda kirish ikkita mashina bemalol sig'adi. Uyimiz 10 sotiqdan iborat. 6 xona, 3 xona bitgan, 3 xona bitmagan hali. Bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, hali bitmagan. Bu yerda teplitsamiz bor. Hozir kirib ko'rsatib o'taman. Bu yerda teplitsamiz. Teplitsamizda hamma narsa qoladi, hamma oborudoniyalar qoladi. Hech narsa olib chiqib ketilmaydi. Hozir uyimizga kirib, xonalar bilan tanishtirib o'taman. Bu yerda kirish. O'ng tomonda zal joylashgan. Bu yerda ham bitta xonamiz bor. Xuddi shunaqa mana shu kirishdagi o'lchamda. Uyimizda gaz, svet, suv, hamma sharoitlar bor. Bu yoq tomonda ayvon bo'ladi. Bu yoqda yana 3 xona bor, bitmagan. Ko'rayotgan bo'lsangiz, uchovida ham podval bor. Bu uylar ham xuddi shu bu tomonda uyga o'lchamidagi. Bu yerda yana bitta xonamiz bor. Bu yerda oshxona. Hojatxona bor. Bu yoni molxona qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Bu yoqda teplitsamiz orqa tomoni. E'tibor bergan bo'lsanglar, uyimizning devorlari shlaka blokdan ko'tarilgan. Bu uyimizni 90 ming deyishyapti, yana kelishiladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar, kommentinglarni kutamiz.